azamat bilasizmi ma? mamlakatimizning har bir hududi o'ziga xos xususiyat va xarakterga ega qaysidir maskan o'zining taomlari bilan mashhur bo'lsa boshqasi hunarmandchilik namunalari bilan dunyoda nom qozongan to'g'ri aytasiz va bu o'rinda aytish kerakki namangan gullar shahri deya e'tirof etiladi bu yerda an'anaviy marosim tusini olgan gul bayrami joriy yilda 63 marta o'tkaziladi namanganliklar har yili mana shu bayramga alohida hozirlik ko'rishadi bu yilgi festivalga tayyorgarlik ishlari haqida navbatdagi lavhamizda so'z boradi namanganda har bir xonadon korxona yoki tashkilot o'z hududini obod va ko'rkam qilish maqsadida noyob nodir gullarni parvarishlashga harakat qiladi buning uchun gulchilar qish bo'yi gul ko'chatlarini tayyorlab tinmadilar niderlandiyadan keltirilgan petuniya salvia, katarantus tagets singari mavsumiy gullar yoniga yangi navlar qo'shildi hademay turfa xil ranglari bilan bog'i yaramni eslatuvchi gullar ko'cha bo'ylari xiyobon maydonlarida gul gul yashnab ko'zni quvontiradi bugungi kunda 1 gektardan ortiqroq issiqxonamizda gullar yetishtiryapmiz bu yilgi gullar bayramiga issiqxonamizda uch yarim million donadan ortiq gul yetishtiryapmiz bu yilgi gullar bayramiga ajoyib sovg'a tayyorlayapmiz bu hozircha sir havaskor gulchi jo'rahon mo'minov asosan janubiy amerikada o'sadigan kaktuslar ishqibozi exinokaktus fenokaktus astrofitum mamilaria kabi noyob kaktuslar faqat jo'raxon mo'minov xonadonida gullagan bugun mingdan ortiq turdagi kaktuslar orasida 50 yilda bir marta yoki faqat tunda ochiladigan turlari ham mavjud payvandlab yaratilgan yangi navlar esa gulchi mehnati sabr bardoshining mahsulidir gulchilar bor mehrini berib parvarishlagan gullarning eng sarralarini an'anaviy gullar bayramida ishqibozlar hukmiga havola qiladilar 1975 yil dedonlar xerson shahriga borib shu kaktusni olib kelganlar o'sha paytda o'n besh yosh bo'lgan o'n besh yoshligida olib kelganlar shu narsani shundan boz parvarish qilamiz par bu hozir oltmish bir yoshga kirdi bu yil gul bayramini oltmish yilligi nishonlanadi shu gul bayramiga olib chiqamiz degan maqsaddamiz shu narsani bugungi kundagi kaktuslarni hozir bizni o'zimizda bir ming ikki yuz xil turi bor shundan mingdan ziyodi ochiladi ba'zi birlari bir yilda bir marta ochiladi ba'zi birlari bir yilda besh marta o'n martagacha ochiladi bugun ellikdan ortiq tajribali gulchilar issiqxonalarda iqlim sharoitiga mos mavsumiy tuvakli va dekorativ gullarni yetishtirmoqdalar joriy yilda gullar bayram festivalining oltmish yillik munosabati bilan yigirma million tubdan ziyod gul ekish ko'zda tutilgan viloyat bo'ylab olib borilayotgan obodonchilik ishlarida hududlarni gulzorlarga aylantirishga alohida e'tibor qaratilmoqda baxtiyor mamadjonov ibrohim hamdamov yoshlar